Ana Chura Balvanga Surxondaryoda xalqaro toifadagi sport ustrasi Shir Muhammad Jandriyev mana DC ham to'g'ri keladi. Bu ham chempionlik ham darajasi ham. Ikkaviga qo'yiladigan zot. Bitta nortiyasi bor. 1 millioni bor. 100 dollari bor bir qashqaqchalamiz birinchi. Qatqinglar. Jura polvon bilan Sher Muhammad Jandriyev. Jura polvon, Sher Muhammad polvon. Akalar bitta qasaqchalinglar. Bunday to'y buncha zo'r polvon hali ulay-bulay to'yga kelgan yo'q. Mo'min akani otasiga rahmat. Mo'min aka, g'ayrat qiling yana bir 500 5 millionga tayyor turing. Yig'lab bergan Surxondaryodan bir ikkita polvon keldi. 5 ta chekib turing 1 million 1 million. Gap bo'lishi mumkin emas, xudo beradi sizga. Polvonlar, sizlar o'zlaringizni hurmat qilinglar. Boshqa mamlakatga borganda prezidentni kutib oladi butun tantana bilan. Chempion bo'lganlaringizda sizlarni kutib oladi xalq. Demak, sizlar obro'laringizni yo'qotmanglar. Blogerlar, hakamlar o'tirib bakavlik qilinglar, ha? O? Aka o'rtadagi soqolli aka o'tiring, bakavlmisiz, kimsiz? O'tiring, bakavlmisiz, kimsiz? Bitta qasaq chalamiz! Sher Muhammad Jandriyev bu yoqqa. Sher Muhammad Jandriyev bu yoqqa meni oldim aka. Xal! Qashqadaryo